Qo'rmang aka. Kelinglar. Ikkita qiyma shashlik qo'yib yuboring. Hozirda. Hozir bir minut. Aka, pishgandan keyin iloji bo'lsa maydalab bering. Qancha mayda bo'lsa shuncha yaxshi. Xo'p, aka. Rahmat. Nima deyotganding? O'rtoq maydalab bering deysanmi? Tinchlikmi? Bu shashlik menga emas-da. Hop, kimga bo'lsa ham butun olsang bo'lmaydimi? Shashlik onamga-da. Oyingga? Ovqat yeyolmayapti. Qiynalyaptilar. Boya ishdaligimda telefon qilib, bolam kelishingda shashlik olib kel, Rossiya yegim keldi degdilar. Bizani hech kimdan kam bo'lmasin, yaxshi yashasin, hayotda qiynalmasin deb hayotda har qanday qiyinchiliklariga chiqib o'tgan onammi?